Biletti bor ekan, yili 2007-yil. 37 million aytilyapti. Balonlar yangi turibdi ekan. Bir aylanib ko'ramiz, orqalari. Tashqari ko'rinib turibdi, chiroyli ko'rinib turibdi. Saloni. Salon chiqol taqilgan ekan. Audio sistemalari bor. Qolgan joylari radnoy. Mejiga pult o'rnatilgan. Qayerda ekan? Denovda ekan. Telefon nomeringiz ayt. 90523 6007. Savdo bo'ldimi? 84000 km yurgan. Kraska qanday? Kichkina pitnolari bor. Javoban zo'r mashina. Hamma joy ishlaydi. Savdo bo'ldimi? 31 ga bermas, faqat naqd sotasiz. 37 aytilyapti, 31 ga berilmagan. 95-yilgi Samara 08 sotiladi, Ladani sport sportivniy mashinasi. Xo'p. Narxi 15 million so'm aytilyapti, 2 ta eshiklik. Balonlari yangi turibdi. Altair balon qo'yilgan. Oldilarini ko'rsataman sizlarga. Propan o'rnatilgan ekan. Sportivniy mashina. Endi salonni ko'ramiz. Salon mana. Orqada ham o'rindiqlar bor. Magnetofon yo'q a? Yo'q. Magnetofoni yo'q. Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'lgan yo'q aka, hozir. 15 aytayapsiz, faqat naqd sotasiz. Naqd sotaman. Qayerdiki? Bu Sarasovdan kelgan. Sarasovdan bitadi dokumentlar. Dokumentga momo yo'q. Dokumentga. Benzinda, gazda bo'lmay yuradi. Benzinda, gazda yuradi. Motor o'ziniki, radnoy. Motor o'ziniki, usulina qilingan. Usulina qilingan. Garantiya beraman. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 90lik. 248 31 31. 248 31 31. Bu sportivnisidan oladi. 84-yilga 05 sotiladi. Mana ko'ramiz, to'g'ri aylantirib. Motori metan o'rnatilgan. Balonlari yangi turibdi, chiqol taqilgan mashinaga. Million aytilyapti. Kelishtirib beradi mana chiqoldi. Chiqol taqilgani yuvish kerak mana bu yoqlari. Oldi saloni. Koja qilingan. Audio sistema yo'q. 05 20 million aytilishi kelishtirib beradi. Qayerdiki? Yo'q, dokument qayerdan bitadi? Denovdan. Savdo bo'lgan yo'q hali. Telefon nomerini ayting. 97lik 849 58 99. Motori qanaqa? 58 98. Motor qanday? 03 motor. 03 motor qilingan, mana metani bor. Mana zapaskalari ham joyida. 6 bor, 96-yil BMW ponli qilib chiqilgan, narxi 40 million so'm aytilyapti. Rangi oq. Xo'p, mana motorlari. BMW benzinda yuribdi. Altair balon qo'yilgan, yangi balon 4 ta. Bunda ham tonirovka bor, orqada tonirovkaga dokument ham qilingan. Zapaskasi joyida. Taglari
Bunda ham usuli til kolonka magnitofon komplekt qilingan. Mana chol rezinlari polik qilingan. Bar o'rnatilgan. Mana kaltig ekan. Mana saloni ko'rinishi. Bunda mejikar yo'q. Mana magnitofon. Endi o'chirib qo'ydim. YouTube'ga mumkin bo'lmagani uchun. Lekin ovozlari chotki ekan. Zo'r chiqarar ekan. 40 aytilyapti. Faqat naqdga sotiladi. Motori 03 motor. Telefon nomeri 90lik. Necha? 645 10 10. Telefon qilaverasizlar, Denoldiki. Yozishlaveradi. 81-yil ishlab chiqarilgan. 011 to'liq chiqilgan ekan mashina. 40 million aytilyapti. Bir endi abzor qilamiz uni ko'rib. Niva Chevrolet motor qo'yilgan. Benzinda yuribdi mashina. Hamma joyi yangi akkumulyatorgacha. Balonlari xo'p, charm xo balon qo'yilgan, yangi balon 4 ta. Tanirovka qilingan orqalari. Mana salonlari chol taqilgan orqaga. Qimmat rezindan qo'yilgan. Rezinlari ham poli ham koja poli qilingan. Mana bari o'rnatilgan. Audio sistemani ham zo'r qo'yilgan ekan. Kolonkalar usuli til. Mana bu yoqlarni ham ko'ringlar. Mejigar pult o'rnatilgan. Video registratori bor, 40 million aytilyapti. Savdoyim bo'ldimi? Tanirovkalar dokumentlar, dokumentlarni. Buni variant qilsa bo'ladimi mana? Faqat naqdga. Necha so'radi oxiri? 35 millionga beraman. 35 ga bermadingiz, 40 aytyapsiz-a? Qayerdiki? Denoldi. Denoldiki. Telefon nomerini ayting. 90lik. 645 10 10. Moskvich so'raganlarga mana yili 88-yil ekan. 12 million aytilyapti. 8,5 million qilingan savdosi. Mana shunaqa. Da ko'ramiz aylantirib, mana ustiga bagaj ham bor ekan. Balonlari yangi turibdi. Koper balon qo'yilgan. Uch xol taqilgan ekan mashinaga. Magnitofoni bormi? Yo'q. Radiosi bor ekan. Gaz nima bor? Faqat benzinda yuradi. 8 yil. Toshkentga haydab keldim. Ha, u Toshkentga keldi. Dokument Denovdan bitadimi lekin? Denovdan bitadi. 100 kilometrga 8 ta benzin yedi. Buni faqat naqd sotasiz. Garantiya yo'q. Savdo aytdim. Telefon nomerini ayting. 90lik. 337-0682. 337-0682. Kecha Toshkentdan kelgan Moskvich. Demak bu zo'r mashina. 89-yilgi Samara 09 sotiladi. 15 million aytilyapti. 11 so'ragan, berilmagan. 15 million aytilyapti lekin. Xo'p, mana balonlari holati yaxshi, sakatiskga qo'yilgan. Xo'p, mana orqadan ko'rinishi 4 ta eshiklik Samara sportivni, Lada'ni sportivni mashinasi varianti. Salonni ko'ramiz. Salon chol taqilgan, lekin bir yuvish kerak chiqoldi. Salon shunday ko'rinishga ega. Faqat naqdda. Barterga ham gaplashsa bo'ladi mashinani. Telefon nomerini ayting.
Oltinsoydagi ekan. 684. Kodi bilan. 99. 99lik 684. 4191. 4191. 06 sotiladi, yili 89-yil. 25 million aytilyapti, 21 million qilingan savdosi. Xo'p, mana metan o'rnatilgan ekan, akkumulyator ham yangi. 25 aytayapti ekan. Motor ko'rinishi mana ko'ringlar. Balonlari minnel balon qo'yilgan, yangi balon sakadiskga qo'yilgan. Motor qanaqa? Motor 011 motor yaqinda qilingan. 011 motor qilingan yaqinda. Mana metan 80 talik bo'lsa kerak. Orqa bagajlari ko'rinishi chirimagan. Yaxshi turibdi mashina. Salon chiqol taqilgan. Buni faqat naqd o'tasiz aka. Naqd bilan. Qayerdiki? Yurchi, yurchini mo'l. Denovdiki. Yurchi denovdi mashina. Yurchi denovdiki. 21 qil dedingizmi? 21, 21 yarim so'rayapti. 21 yarimga naqdga bermadingiz, a? 25 aytilyapti, kelishtirib. 25 dan shu berasiz. Shu beraman, kelishtirib beraman. Hop, telefon nomerda ayting. 99 lik 670 62 61. 62 61. Olti bor ekan, yili 87-yil. 24 million aytilyapti. Motor qanaqa? 11 motor. 11 motor, propan o'rnatilgan. Yuqqa ustiga sepilgan. Ha, kraska yuqqa ustiga sepilgan, lekin utari yo'q qanaqa? Yo'q, suyaklar toza. Suyagi toza. Hop, mana balonlari ham yangi ekan. Saka diskasi bor. Mashin zo'r turibdi holati. Mana propani, mana zapaska. Salonni ko'ramiz. Salon. Chiqol o'ziniki. Sidenalar radnoy. Mana audio sistema. Mana shunaqa ko'rinishda saloni. Savdo ham bo'ldimi aka? 20 bo'ldi, bermadingiz. Faqat naqdda. Qayerdiki mashina? Yurchi Denov. Denovdiki yurchi. Dokument yerdan bitadi. Ha. Ha, dokument Denovda o'zidan bitadi. Telefon nomerda ayting. 99 lik 672 72 48. Faqat naqd. Faqat naqd. Naqd. Bor ekan, yili 86-yil. 17,5 million aytilyapti. Motor qanaqa? Motor. 11 motor qilingan. Propan o'rnatilgan ekan. Artreza balon qo'yilgan, 4 ta yangi balon qo'yilgan. Mana orqa bagaji, metan va zapaskasi. Taglari. Savdo ham bo'ldimi? Ha, o'zi necha deyapti? 22 deyapti. 22 deyilyapti, 17,5 savdo bo'lgan ekan. Faqat naqdda. Faqat naqd sotiladi. Chiqol taqilgan. Audio sistema bor. Mana qolgan joylari radnoy. Qayerdiki? Denovda mashinasi. Telefon nomeringizni ayting. 99 lik 770 772 99 lik 150 86 99. 06 bor ekan, yili 89-yil, 25 million aytilyapti. Mana shu, mana shuni sotib olinglar, kim bilsa ham shu aka ishonmayapti, shu internetdan kelin chiqishiga. Motori qanaqa tog'a? 06 motor, metan o'rnatilgan ekan. 25 aytilyapti.
19.5 gacha savdo bo'lgan. Yana kelishtirib beradi. Ochilmadi. Balonni ko'ramiz. Minel balon qo'yilgan, yangi balon ekan. Saloni chihol qilingan. Mana oldi ko'rinishi saloni magnitofoni bor. Nexia 1 dik adashmasam. Nexia 1 da radnoy magnitofoni qo'yilgan. Gavlashlar yana ham 25 aytdi. Faqat naq sotiladi, Denovni mashinasi. Telefon nomerini ayting. Nomeringiz 99lik 711 711 14 69 69.